Writing'larının farkı var mı? Yani IELTS writing bilen, bize bilemizde iki tipi bo'ladi writing'de, task 1 and task 2. SAT'de qanaqa bo'ladi? Vapşe boshqacha, çünkü SAT'de 44 test bo'ladi, unda sizdan masalan grammar bo'yicha so'raladi, masalan logical development bo'yicha so'raladi, yoki bo'lmasa style bo'yicha so'raladi, yani shunaqangi o'zini ABCD tam multiple choice questionlari bo'ladi. Aynan o'shalar asosida siz imtihon qilinasiz. Lekin IELTS'da bu shunchaki nima desa bo'ladi, IELTS writing'da bu shunchaki siz insho yozasiz. Просто так o'zingizning fikringizni express qilib berishingiz kerak. Mm-hmm. I that's all. Bu yerda asosan o'rgatilgan grammatikalar va strategiyalar ishlaydi.